Kechirasiz. Siz O'tkir Qilichovmisiz? Salom. Ha, menman. Siz tarix fanidan dars berasiz-a? Aha. Tinchlikmi? O'zingiz kim bo'lasiz? Mening ismim Adiba, ssenaristman. Men o'qituvchilar hayoti haqida ssenariy yozmoqchi edim. O'qituvchilar haqida? Yaxshi fikr-ku. Kino olinar ekanda biz sohamiz haqida ham. Ha, shuning uchun siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Men sizga nima aytishim mumkin? Mana qanchadan qancha ustozlarimiz bor, ko'plab mukofotlarga erishgan. Shular haqida yozsangiz bo'lmaydimi? Menda ssenariyz uchun pichoqqa ilinadigan biror jihat bormikan? Yo'q, bilasizmi, men aynan siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Nega desangiz, bugun jamiyatimizda erkak o'qituvchilar kamayib ketyapti. Lekin siz jasorat bilan shu kasbni olib boryapsiz. Bu ham qahramonlik. Shu sababli aynan siz men izlagan qahramonsiz. Ha, shunday deng. Bo'lmasa yuring, ichkarida bafurja tushuntirib berasiz. Qani, marhamat, yuring. Qani, marhamat. Xonangiz menga juda yoqdi. Tarix fanidan dars beradigan o'qituvchining xonasi ekan. Rahmat. Salomat bo'ling. Qani, marhamat. Rahmat. Qani bo'lmasam? Xo'sh. Demak, savol-javobdan boshlaymiz. Qani, marhamat. Bilasizmi, mening dadam ham o'qituvchi bo'lganlar. Akam ham shu sohada o'qidilar, lekin afsuski ular shu kasbni tanlamasdan biznesni tanlashgan. Savolim shundan iboratki, nimaga aynan siz o'qituvchilik kasbini tanlagansiz? Men bilasizmi? Bilasizmi, bu kasbni tanlashimga sabablar juda ko'p. Menda ham xuddi sizga o'xshab, dadam shu sohada ishlaganlar. Shu sohadan nafaqaga chiqqanlar. To'g'ri, bugungi kunda ko'pchilik erkaklarimiz bu sohani tark etishyapti. Bu juda ham yomon albatta. Lekin men juda ham yoshligimdan o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Shu sohani vakili bo'lishni qattiq xohlaganman. Va men yaxshi ko'raman sohani. Bilasizmi, Adibaxon? Oila bu jamiyatni bir bo'g'ini hisoblanadi. Xuddi shu kabi o'quv muassasalari ham bir oiladir. Har bir oilada ham ota, ham onaning tarbiyasi muhim bo'lgani kabi, o'quv muassasalarida ham ayol o'qituvchi bilan erkak o'qituvchini ham o'z o'rni bor. Rahmat. Xo'sh, keling, dastlabki suhbatni birinchi ish kuningizni eski olishdan boshlasak. Mayli. Birinchi ish kunim hali ham kechagidek esimda. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, O'tkirjon, keling, keling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Hujjatlaringizni ko'rib chiqdim. Milliy universitetni juda muvaffaqiyatli tugatibsiz. Hayajonlanyapsizmi? To'g'risini aytsam, ha. Ha, albatta, o'qituvchilik juda ham mashaqqatli, mas'uliyatli kasb. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Endi Nigora Mamadovna, siz xavotir olmang. Xudo xolisi eplab ketaman. Chunki meni ota-onam ham aynan shu kasbda ishlashgan. Demak, ota-ona kasbini davom ettiryapman-da. Shunaqa, shunaqa. Juda yaxshi. Bo'lmasa, siz rahbarlik qiladigan 3-kurs talablari bilan uchrashamiz. Yaxshi bo'ladi. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Xo'p, hammangizlar yaxshi dam olib keldinglarmi? O'quv yilining birinchi kuni bilan sizlarni tabriklayman. Bugundan boshlab sizlarga ham kurs rahbari, ham tarixdan dars beradigan domlalar O'tkirbek Qilichov. Voy, Gulnora ham boshqa kurs oldilarmi? Gulnora bez farzandli bo'ldilar. 3-chi bosqichda O'tkirjon sizlarga rahbarlik qiladilar. Savolingizlar yo'qmi? Savolingizlar bo'lmasa, O'tkirjon, marhamat. Boshlashingiz mumkin. Rahmat. Jim, bu qanaqasi? O'ylaymanki, ancha ulg'ayib qoldinglar-a? Domlaning tajribasi yo'q. Yangi domla deganlarni, yo'lida yurmaganlarni xafa qilib qo'yishim mumkin.
Tushunarli mi? Ha, keyin O'tkirjon. Mohila meni qizim. Hamma bolalarga bir xilda tartib qo'llaysiz. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, sizlarga omad. Mayli. A. Yana bir yangilik bor. Bu yangilik? Ayo, bu yangilikni endi O'tkirjon o'zingiz bularga tushuntirib qo'yasiz. Bafurcha ustoz bilan gaplashib olasiz. O'sha yangilikni o'zingiz tushuntira qoling. Aytdim-ku, o'tkirakalar bilan bafurcha gaplashasizlar deb. Omad tilayman. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'ling. Mohinur, ona uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? Qattiq qo'l bo'lsa senga nima? Yo'g'i, men ularni bilaman-ku. Ular juda ham mehribon. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bugundan boshlab sizlar mening nafaqat o'quvchimsizlar, balki bolamsizlar. Chunki sizlar bilan mening ham bolam o'qiydi. O'qituvchining bolasi bo'lish ikki karra o'quvchi bo'lish degani. Qayta-qayta o'qiysizlar va eng a'lochi o'quvchi bo'lasizlar. O'zingiz uchun ham, men uchun ham o'qiysizlar. O'qituvchining bolalari faqat va faqat a'lo baholarga o'qiydilar. Tushunarlimi? Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Daftar ro'chkalarini olinglar. Endi o'tkir adasi bizga dars o'tarkanda. O'tkirga mazza 5 ol uradi. O'tkir endi bizga adin dars o'tarkanlar. Xo'sh, aytishlaricha kollejning eng oldi guruhlaridan ekansizlar. To'g'rimi shu gap? To'g'ri aytibdi, biz eng zo'rimiz. Eshitdim. To'polonda eng birinchi ekansizlar, to'g'rimi? Unda kelinglar, sizlar bilan yaqinroq tanishib olamiz. Xo'p. Ahmedov. Men. Abduhamidov. Men. Yaxshi, o'tir. Muhammadiyeva. Men. Ismoilov. Men. Yaxshi. Xo'sh, endi gap bunday. Kollejimizda talaba qizlar o'rtasida eng mohir, eng iste'dodli, eng bilimdon qizlarimizni tanlov bo'lib o'tyapti. Guruhimiz qizlari orasidan fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan qizni aniqlab olishimiz kerak. Shosalim nima deysan? Ustoz, men bilmadim. Hamma yaxshi o'qiyapti. Ayniqsa Mohinoning baholari 5, bitta ham 4 yo'q. Qachon qaramay, Mohinur deyishadi. Hamma ham direktorni qizi bo'lsin ekanda. Bu nima degani? Nima sen ham da'vogarmisan? Nima qipti? Mohinurdan qayerim kam? Baribir biliming kamda. Shunaqa degan, buni hali ko'ramiz. Men ham shunday fikrdaman. Demak, tanlovda Mohinur Muhammadiyeva ishtirok etadi, shundaymi? Ustoz, men ham tanlovda qatnashsam bo'ladimi? Ustoz, Aziza qatnashadigan bo'lsa, men qatnashmayman. Mayli, Aziza qatnasha qolsin. Yo'q. Qani ikkalangiz ham o'tiring o'rningizga. Men rahbariyat bilan maslahatlashib ko'raman. Agar bir guruhdan 2 ishtirokchi ishtirok etishi mumkin deysa, har ikkingiz qatnashishingiz mumkin. Agar faqat bitta ishtirokchi kerak deysa, unda hammamiz maslahatlashib ko'ramiz, to'g'rimi? Mumkinmi? Ye. Yaxshi. Keling, marhabo opa, keling. Biz o'quvchilarimiz bilan tanlov masalasida gaplashib bo'ldik. Uzr, sizga dars vaqtingiz oldim. Yo'q. Endi menga ruxsat. Hech qisi yo'q. Marhamat.
Hareketlerin sust. Sen rakibin zarbasını oldundan his qilabilishin kerak. Mashg'ulotlar deyapman. Hammasi mashg'ulotlarda hal bo'ladi. O'ng qo'lingni ishla, to'g'ri. Tinchlikmi urib oldingmi? Ha, kecha ko'paytirib yubordim. Farhodni zarbasi qattiq tekkan. Kuchingni bekorga sarflamagin, toliqib qolasan. Asosiysi zarba. G'olib bo'lish uchun 24 soat ishlash shart emas. Aqlni ishlatish kerak. Keyin raqib seni his qilib tursin. Ustoz, harakatlarim samara berishi kerak. Samara beradi. Mas'uliyatni his qilishing kerak. Qolaversa, chempionatga ham mendan oz qoldi. Qani, davom etamiz. Yaxshi, yaxshi. Ha? Maftuna! Maftuna, to'xta. Maftuna. Nega shuncha chaqirsam ham qaramaysan? Yana kech qoldingiz. Uzr, darslarim ko'payib ketdi-da. Doim shunday deysiz. Oyim bo'lganlarida meni hammadan oldin olib ketgan bo'lardilar. Xo'p, boshqa kech qolmayman. Xohlasang, senga xodok yoki shokolad olib beraman. O'zi pulingiz kam bo'lsa kerak, tejab bittasini olib bersangiz ham yetadi. Voy jinim oyime. Xo'p, mayli, ketdik, yur. Sen xafa bo'lma, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oyim kelsinlar, aylantirgan olib chiqqanlar. To'g'rilay boryapsan? Nega? Yo'q, bitta o'zim borgim yo'q. O'rtoqlaring bilan birga borgin. Xo'p, oyijon. Ol choyingni. Bolalar bilan urushmayapsanmi, o'g'lim? Yo'q. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, qizim? Rahmat. Oyijon? Ertaga bozorga tushamiz, a? Bu gap yana qayoqdan chiqdi? Axir, yaqinda musobaqaga borsam, hal ham bunday paketlarni ko'tarib yurmayman-ku. Yaqinda sportchilarga o'xshagan sumka olib beraman degandingiz-ku. Olib beraman, o'g'lim. Olib beraman. Mahnur, senga ham biror narsa kerakmi? Rahmat, oyijon. Yo'q, kerak emas. Qizim, senga nima bo'ldi? Biror gap bo'ldimi? Yo birov seni xafa qildimi? O'zim, oyijonim, darrov qayerdan seza qoldingiz? Endi onayman axir. Onalarning yuragi hamma narsani sezadi. Opa, yoki sizni kimdir xafa qildimi? Ayting, o'zim gaplashib qo'yaman. O'zim sportsmen ukajonim. Xo'sh, qani gapirchi, nima gap? Men maqtanchoqmishman. Kim aytdi shu gapni? Guruhimizdagi Aziza. Uni aytishi bo'yicha men o'zimni ko'rsatgan emishman. O'qituvchimiz uga vazifalarni so'raganlarida o'zi javob bera olmadim. Men hammaning oldida qo'l ko'targanim uchun o'zimni ko'rsatgan bo'lib qoldim. Axir bu tuhmat-ku, oyi. Qo'yaver qizim. Sen uni gapiga ahamiyat berma. Endi javob bera olmagandan, uyalgandan alam bilan shunday degan bo'lsa kerak. Eng muhimi yaxshi o'qishing, yaxshi bilimli bo'lishing. Endi senga u jahl qilgan bo'lsa, mana ko'rasan. Uyiga borib yaxshilab tayyorlanib keladi. Yaxshi o'qishga harakat qiladi. Ko'rasan. Shunaqamikan, oyi? Albatta shunday qiladi. Sen kayfiyatingni tushirma. Hali yarashib ketasizlar. O'zi sinfdoshlari ichida shunaqa bo'lib turadi. Ha, oyijon aytgancha, maktabimizda tanlov bo'lib o'tar ekan. Unda men ham qatnashar ekanman, ustozim aytdi. Bu yaxshi. Shunaqa degin. Zo'r qopa, siz g'alaba qozonishingiz uchun yaxshilab tanlashingiz kerak. Ha, albatta. Doğru. G'alaba qozonish uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. Albatta. Ketyapsan. Bo'pti, men ketdim, onajon. Bo'pti. Yaxshilab qorning to'zmadingmi, o'g'lim? Rahmat, rahmat. Sport mashg'ulotlaridan oldin to'yib ovqat yeb bo'lmaydi, oyijon. Keyinroq yeyman. Bo'pti, yaxshi borib kel. Mayli, yaxshi bor. Sen ham xayoling qochib o'tirmasdan ichkariga kirib kiyimlaringni almashtir. Soat 5 da kollejda majlisim bor. Xo'p, oyijon. Keyin kechga bir yaxshilab dimlama qilib qo'ygin. Bilasan-ku, akang yaxshi ko'radi. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Mayli, yaxshi borib keling. Voy bolam, ey. Qani choyga qara. Rahmat, oyijon. Maktabdagi ishlaring bilan charchab qolmayapsanmi? Yo'q, sekin eplayapman, oyijon. Voy, aylanaysan. Rahmat. Ustozlik qilish qiyin emas ekanmi, o'g'lim? Endi atay deb so'rayapsizmi?
Nega unaqa deyapsan? So'rash mumkin emasmi, bolam? Ay, endi 45 yil o'qituvchilik qilgan odam. Oson emasligini mendan yaxshi bilasiz-ku, dada. Ha, bilaman. Ammo sen qiyinchiliklarga chida, bolam. Keyin albatta rohatini ko'rasan. Ayniqsa bir kun kelib, sen o'qitgan o'quvchilaring aqlli, bilimli bo'lib elni og'ziga tushsa, o'qitgan ustozga rahmat desa, qiynalganlaring butunlay chiqib ketadi. Dunyoda sendan baxtli inson bo'lmaydi, bolam. Ha. To'g'ri aytasiz, dadasi. Voy ana, nevaramsam kelib qoldi. Voy asal qizim. Hay canım, yaxshi bo'lib keldingizmi? Abizam sog'liksizda. Qani, qani bobosiga borsinchi. Ocham, ocham, ocham. Voy asal qizim. Voy dod, mana go'zalligini qaranglar a. Ha, men sizni sog'indim. Siz hammi? Qayerdan kelyapsizlar? Oq xalat kiygan doktor opaning yonida. Tinchlikmi qizim? Mana oyi. Rahmat. Bolam, Elyorjon kech keladigan odat chiqardi. O'zing yaxshilab gaplashib qo'ysang bo'lardi. Bo'pti oyi, kesin gaplashaman. Oyijon, Elyorjon yosh bola emas, o'rtoqlar bilan yurgandir. Endi bolam yomon bolalarga qo'shilib qolmasin deyman-da. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Hali yomon yo'lga kirdi-yu, biz bexabar qoldikmi? Ey! Bo'ldi qil. Albatta. Bola aziz, odobi undan aziz deyishadi. Kech kelishi birinchi marta emas. Keyin o'qishga ham mashinada yuboryapsizlar. Nima oyi? Siz ataylabdan janjal chiqaryapsizmi? Bo'ldi-ya. O'chir ovozingni. To'g'ri gapiryaptilar oyim. Sen-chi o'zi bolani taltaytirib yuborgansan. Nima? Men ortimda olib ketmanmi? Keyin o'tingilar mashina minib yuribdi. Bu esa siz obro'yingiz bilsangiz. Agar mashina minish obro' olib kelsa, qo'shnimiz Salimjon o'g'liga mashina olib bergan. Bir hafta bo'lmasdan avariya qilib, mana qo'ltiq tayada yuribdi. Guldek bola cho'loq bo'lib yuribdi. Xo'p, urushing. Mashinada emas, avtobusda qatnaydi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Menga qara. Qayerda yuribsan? O'rtog'imnikida. Darsdan keyin borib dars qiluvdik. Qaysi o'rtog'ingnikida? Shosalimlarnikida. Oyjon, eshitdingizmi? Darsda ekan. O'zi, oyi, eshingizdami? Men ham yoshligimda bir-birimizga borib o'rtoqlarimizga dars qilardik, ertalab qaytardik. Ha. Unda kichkinalar kattalarni hurmat qilardi. Ha, mayli. Eson-omon kelibsan, shunisiga ham shukr. Oyjon, bu nima deganingiz? Endi oyim xavotir oladilar-da. Albatta, xavotir olaman. Ha? Menga qara. Sen ham ikkinchi kechga qolmagin, vaqtida kelgin, xo'pmi? Xo'p. Shundaymi? O'g'lim, ol, choyni ichgin, hozir ovqatingni suzib beraman. Qorning ham och qolgandir, hozir. Qalay, Maftun? Yaxshimi? Ha, aka. Baholaring-chi?
Yaxshi. Darslaring yaxshimi hammasi? Ha, yaxshi. Qara, mana u misollarni ham yechkin. Hozir yechaman. Maftuna? Maftuna? Hoy Maftuna. Keneyim chaqiryaptimi deyman? Labbay keneyim. Chiqib ketishlarni yu. Bo'l. Men chaqiryaptilar shekilli. Xo'p, mayli baraqo. Xo'p. Yaxshi. Yaxshi. Shahlo, Maftuna idish tovoqlarini yuyapti. Sen ham qarashsang bo'lmaydimi, a? Qani bo'l yordamlash. Uf, oy ko'chaga chiqsam maylimi? Mayli, boringlar. Bo'pti, o'ynab kelinglar. Opa, bir aylanib kelamiz. Hoy, kelin. Maftuna yu ishlarini qilyapti. Shahloga ham uy yumushlarini buyursangiz bo'lmaydimi? Qarashmaydimi? Oyi, qiz bolani chi ishga o'rgatish kerak, ko'chaga emas. Oyi. Ular shunchaki o'ynagan chiqib ketishdi. Ko'chaga o'rgangan emas. U sizning qizingiz. Ko'chaga o'rgangani ketgan. Bo'lmasa ikkita bolasini tashab boshqa shaharga ketarmidi? Qizim axir bolalari uchun ishlagani ketgan-ku. Agar eri tirik bo'lganida, kuyov bevaqt o'lmaganida ketmagan bo'lardi. E, oyi. Voy. Qo'ysiz choyi, yaxshi xotinga ham mana shu yerda ish topiladi. Mohi, hamma bolalar kinoga ketishdi. Men-ku pulim yo'q deb bormadim. Sen borsang bo'lardi. Bora olmayman, bilasan-ku. Oyim ishdan kech qaytadilar. Men ongacha ham darsimni, ham uy ishlarini, ham ovqat qilib qo'yishim kerak. Ha, to'g'ri, Rabina Isaura degan. Ha, to'g'ri. Mohi, oying juda ham qattiq qo'llar, a? Uyda ham shunaqalarmi? Yo'q, nega unaqa deysan? Ular juda ham mehribon. Mohi. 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 Senga gapiryapman. Oying uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? To'g'ri. Oyimning biroz qattiq qo'lliklari bor, lekin bu sinovli dunyodagi eng mehribon onalardan. Men bilan akam uchun jonlarini ham ayamaydilar. Axir bilasan-ku, bizaga ham ota, ham onalar. Balki shu uchun ham ba'zida biroz qattiq qo'ldirlar. To'g'ri. Voy, soat necha bo'ldi? Soat? Hozir. Voy, vahimini qara. Endigina uch bo'pti-ku. Gap bilan bo'lib, vaqt o'tgani bilmay qolibmiz. Uyga borib tezroq ishlarimni qilmasam bo'lmaydi, o'rtoq. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti. Oyi, oyijon, sizni juda ham sog'indim. Bilaman, siz ham sog'ingansiz. Kela qolsangiz edi. Oyi, men sizni tushlarimda ko'raman. Bo'shashim bilan o'zim telefon qilaman, bir odam bilan ko'rishishim kerak. Aha. Sen ishlarni hal qilib o'rgin. Bo'pti, gaplashamiz. Ey, hormasinlar. Xo'p. Ey, o'rtog'im, qalaysan? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsan? Rahmat. Qalay? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ishlayapman, sekin. Qiynab qo'yishmayaptimi? Yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi. O'zing qalaysan? Zo'r, xudoga shukr, mana. Mashina ko'rib turganingdek, uy joylarimni qilib oldim. Tabriklayman. Sen hali ham shu ishdamisan? Ha. Ishlayapman, sekin, mehnat qil. O'zing ham qaytsang bo'lardi. Ha, yo'q. Men biznesim yaxshi, maktabda ishlay olmayman. Bolangni kasal deb eshitib qoldim. Yaxshimi? Yaxshi, o'rta. Ha, salgina. Agar yordam kerak bo'lsa, tortim. Yo'q, hammasi hozircha joyida. Ota-onam qarab turishdi o'zi. Yaxshi. Unday bo'lsa yaxshi.
Agar mabodo yordam kerak bo'lsa, telefon qilgan. Rahmat, o'rtoq. Telefon raqamim bor-a? Bo'ldi. O'zingni ehtiyot qil. Sog' bo'lgin. Telefon qilib tur. Salom ayt uyingdagilarga. Kelib turgin. Ha. Qalaysan o'g'lim? Yaxshimisan? Yaxshi, manda-da. Ha, yaxshi. Yaxshi bo'lsa yaxshi. O'g'lim, sendan anchadan beri bir narsani so'ramoqchi edim. Sport bilan men boksyor bo'lganim uchun shug'ullanyapsanmi yoki o'zingga ham yoqadimi? Nega so'rayapsiz? Savolga savol bilan javob berma. Ikkalasi uchun ham. Ha, yaxshi. Demak, bilasan. Ha, bilaman. Chempion bo'la olmaganingizda ko'pchilik ustingizdan kulishgan. Mana ko'rasiz dada, siz uchun ham albatta chempion bo'laman. Baraka top. Baraka top. Men senga ishonaman. Agar o'shanda qo'limni sindirmaganimda albatta chempion bo'lardim. Afsuski shu falokat bo'ldi, hammasi tugadi. Mayli. Sen chempion bo'l, o'shanda men mana meni o'g'lim, haqiqiy chempion deb maqtanib yuraman. Men senga ishonaman, o'g'lim. So'z beraman, ota. Albatta armonlaringizni ushaltiraman. Unutma o'g'lim. Har bir yigitni avvalo o'ziga ishonchi, bilagida kuchi, shu bilan birga iymoni pok, niyati toza bo'lsagina xohlagan maqsadiga erishadi. Tushundingmi o'g'lim? Tushundim dada. Aleykum assalom. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Keling, yaxshi. Marhaba, ikki og'iz gapim bor edi bolalarda. Xullas qizlar. Mohinur, Aziza. Tanlovda har ikkingiz qatnashadigan bo'ldingiz. Faqat sen san'at yo'nalishi bo'yicha, sen adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Tanlov shartlari bilan istagan paytingiz murojaat qilib, tanishib chiqishingiz mumkin. Xo'pmi? Darsdan keyin tushib, shartlar bilan tanishishingiz zarur. Ming bor uzr. Yaxshi o'qinglar. Mayli, sağ bo'ling. Men juda ham xursandman. Azizaxon, Mohiraxon, bo'sh kelish yo'q. Mohinur, sen qaysi yo'nalish bo'yicha ishtirok etyapsan? Adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Juda ham yaxshi. Azizaxon, senchi? Men san'at yo'nalishi bo'yicha qatnashaman. Juda ham yaxshi. Qizlar bilasizlarmi? Bor iste'dodini namoyish etolgan qiz albatta tanlovda g'olib bo'ladi. To'g'rimi? Yaxshi. Ba'zilar, men aqlliman, iste'dodliman, albatta yutaman deb o'tirganlar ham bor, ustoz. Ha, men yutaman albatta. Xafa bo'lma. Bas qizlar. Aziza, Mohinur, bu nimasi? Sinfda hamma oldi uyalmaysizlarmi? Podadan oldin chang chiqarmanglar, xo'pmi? Kim yutadi, kim qoladi? Buni tanlov hal qiladi, to'g'rimi? O'tilgan mavzu nima edi? Xo'sh. Aziza, tinchlikmi? Ko'rmaysizmi bolalarni? Aytganimni qilishmayapti. Uy vazifa beraman qilib kelishmaydi. Nimadir yozsam qarashmaydi. Bilmadim, yengilligim uchun qiynashyaptimi? Siz kirib darsingizda davom etavering. Men rahbar bilan o'zim gaplashaman. Foydasi yo'q. Direktorga aytsammikin? Nima qilishni bilmayapman. Darsingizga o'tiring, aytdim-ku o'zim gaplashaman. Yo'q, menim chishlamasam kerak. Ayxon
Oy. Alo. Zarife. Sen misin kızım? Aleyküm assalam. Ha, yaxşı. Hamması yaxşı. Özün tuzimsan. Aa, şuna qadigin. Menge qara kızım. Menim azam bu mu yaptı? Bolaların ham seni juda sog'inishgan. Endi bo'ldi, kela qolgin. Bolalaringga o'zing qara. Men eplolmayapman. Ha, tez qaytmasang bo'lmaydi qizim. Ek qurib ketsin o'sha tirikchiligim. Shu yerda ham ishlaysan-ku bola. Maosh olasan. Xo'p, tezroq kel. Xo'p. Oyim qo'ng'iroq qildilarmi? Kelarkanlarmi? Keladi qizim. Akamga aytsak zo'r bo'ladi. Anajonim meni. O'zim oyijonim biz bilan parklarga boradilar. O'zimizni uyimizga ketamiz. Oying kelsa xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Qiynalmaymiz keyin. Hammasi yaxshi bo'ladi bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aga shu kunlarda negadir qizimni mazasi bo'lmayapti. Tez-tez nafas yetishmagan holatlar bo'lyapti, kuzatilyapti-da, shunga maslahatingiz kerak edi. Nima qilsa bo'ladi? Tajribaliroq bir mutaxassis bilan gaplashamizmi degan niyatda Nigora opamga aytgandim, ular sizni tavsiya qildilar. Tushunarli. Qizingiz necha yoshda? Qizim 5 ga to'ldi yaqinda. Avvallari ham shunaqa holat takrorlanganmidi? Yo'q, birinchi marta. Unda holsizlanish bormi? Tez-tez kuzatilyapti. Avvallari bo'lmagan lekin. Unda do'stim, bir ish qilamiz. Qizni oldimga olib keling. Men o'zim ko'rib, tashxis qo'yib beraman. Analizlar topshirasizlar. Analizni topshirib olib, men analizlarni ko'rib chiqib, sizga javobni aytaman. Bo'lmasa, aka bir o'zini olib kelaman. Mayli. Shunaqa. Rahmat aka. Ko'rishguncha. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, shunaqa qiling. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Mahunur, bugün kollejde yanımda adabiyat o'qituvchin kirdi. Sen unga nima deding? Nima debman, oyi? Tanlovda men g'olib chiqaman debsanmi? Yana hamma o'quvchilarni oldida? Oyi, Aziza jahlimi chiqaruvdi. Shuning uchun ataylab alam qilsin deb shunaqa degandim xolos. Jahl qilganmish. Endi har bir talaba Mohinur direktori qizi bo'lgani uchun g'olib chiqadi-da deb yurgandir. Axir buni men sen uchun uyushtirganim yo'q. Buni shahar xalq ta'limi iqtidorli bolalar uchun uyushtirdi. Bilaman, oyi. Bilsang, nima uchun men g'olib chiqaman deding? A? Talov e'lon qilingandan buyon faqat sen direktorning qizisan. Hamma senga yon bosadi deb ko'zimni ochirmay qo'ydi. Jonimga tegib ketdi. Bugun ham hammani oldida sen direktorning qizi bo'lganing uchun g'olib bo'lasan deb senda qilgani uchun shunaqa dedim. Xo'sh, nima bo'pti shunga, oyi? Dard bo'pti. Balo bo'pti. Axir bir gapning 72 ma'nosi bor deydilar. Gapingni o'ylab gapirmaysanmi? To'g'ri gapingni ham noto'g'ri tushunadiganlar tiqilib yotibdi. O'zi shunda ham kimlardir tirnoq ostidan kir qidirib ustimdan yozgani yozgan. Tekshiruvlarning biri kelib, ikkinchisi ketib yuribdi. Tinchgina ta'lim berish o'rniga ularga hisobot beraman. Meni ham o'ylaginda. Seni bu gapingdan keyin bilmadim, yana nechta odam ustimdan yozib yurgandir. Qiziga birinchilikni olib beryapti deb. G'olib chiqishingga qarshiligim yo'q. Jiddiy tayyorlan, g'olib bo'l. Lekin jar solish kerak emas. Nega jar solasan?
Har gapini o'ylab gapir, qadamingni bilib bos. Axir men senga shunday ta'lim berganmanmi? Shunaqa tarbiya berganmanmi? Nega meni o'ylamaysan? Qurib ketsin shu gap so'zlarim. Er bilasmi ustoz? Shu haligi kimgadir ergashib oldi-da u. Uni kimdir yo'lda urdi. Yo'lda institutda og'aylari bor, ana shu og'aylari buni yo'lda urdi. Bo'lmasa tuppa tushib bola edi. Gapga kirardi. O'zim aytardim, borgin, yaxshi o'qigin, gapga kiradigan bola, lekin pulga o'ch bo'lib qolyapti. Ochig'ini aytsam, shu kasbini davom ettirsin. O'qituvchilarning maoshi kam deb kimdir yo'ldan urdi-da uni. Shunga endi o'zingiz boshqosh bo'lib turasiz-da. Shu kasbini davom ettirsin. Bilimi yaxshi, hammasi joyida. Ha, o'tkazjon? Hammasi yaxshilikka. Boshqa yomon odatlar ko'rmadingizmi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Ha. Ichmaydi, chekmayotgan bo'lsa. Yo'q. Unda birorta muammo bormi? Institutda og'allarga qo'shilib qoldi shekillikda. Ha. Kim yo'lda urgan bo'lsa, shunga aytib berasiz. Davraman kallasi. Xotiramay. Xo'p, xo'p. O'rganamiz. Xo'p, o'tkazjon. Xo'p, xayr. Dazmol qovasanmi? Ha, oyijon. Mamni ham dazmol qovar. Bu hozir quridi-da, bolaga bog'chaga kiydirib yuborishim kerak. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ovozingizni chiqarib o'qing. Mana dunyo xabarlaridan xabardor bo'ling. Sen nima qilasan eshitib? Hamma yangiliklarni avval xotinlar eshitadi. Keyin gazetada yozishadi. Bularni hammasini sen dugonalaringdan eshitib bo'lgansan allaqachon. O'qing endi. Dada, axir gazetada dunyo voqealarini yozishadi. Oyimning dugonalari ularni qayerdan bilsin? Bilishadi. Kerak bo'lsa, yerni ostidagi, osmonning ustidagi voqealarni ham bilishadi bular. Ishonmaysanmi? Yo'q. Men ham ishonmayman. Mana hozir men sizlarga isbotlayman. Onasi qani aytchi? Rostdan Atlantika okeanida. Xo'sh. Yer qimirlash sodir bo'lib, ba'zi bir Amerika qit'asi. Xo'sh. Va Afrika davlatlarida ba'zi bir mamlakatlarda suv toshqinlari bo'lib, odamlar ko'chirildimikin? Albatta. Rost bu. Tunovkuni xotin ochida ichdi. Shu to'g'risida. Mana mashlarni hammasini suv bosib turar joylarini hammasini suv bosib qolib, o'sha yerda yashayotgan aholini hammasini boshqa joylarga ko'chirayotganmish. Ha, voy tobi, biz ham hayotimiz yaxshi yash qilib, xudo asrasin, shunaqa narsalardan baloqa soladan. Ana, mana qizim, bular hammasini bilishadi. Suqjona qalay yaxshi. Ma olma. Rahmat. Juda ham shirin. Bobomni bog'laridan. Men she'r bilaman. Men sizlarni olmangiz, homiligimda qolmangiz. Nor toyvoyga o'xshabsan, voy qornimda qolmangiz. Yaxshi ekan. Meni bobomni katta bog'lari bor. Meni ham oborasiz? Ha, oboraman. Mang tashkulcha. Men ham yaxshi ko'raman. Olma shirinmi? Judayam. Asaldan ham shirin. Ha, shunaqa. Qani choy? Olib kelmadimi qizing? Hozir. Aytdim, hozir.
Dede, hemen mesele geçin madem, yardımla sorayım. Kaysi mesele geçin? Bana, bana bu. Hoş. Hı-hı. 7 kere 5. 7 kere 5 ne çoğuz? 7 kere 5, 35. Hoş. Hoş, 5'ten. Doğru geçmişsin oğlum. Berekallah. O zaklin kopayıp git yaptı da. Siz yardım verseniz onu sonra geçemem. Ama bunlar niye... Geçip geçsen, kuru verim hop mu? Ha. Bora kol. Bilme gelin, ne yapayım hem soru vur. Hop dedecan. Ha, Elior ne kadar keç kop gitti? Kayakka gittiyken. Keçini, kakı barışını aitmem miydi? Yok, aitmadı dedası. Uşa, ustahanada bolsa gerekdi. Bunu bunda ağır tergep koysayız yakşı bolardı dedası. Ha mayli mayli, koya ver, işleyi versin. Az yine aklı kırsın. Odan bozsun, az yine pişadı iş bilen. E o bir yüzü oylayın. Tanış bilişle korsa nima deydi? Tanış biliş. Ha nima? Or namustan öldüradı ki buna kadar. Nimasiga namus qilyapsan? İşleyapti. Halol bo'lsa. E o'rtoqlarimni oldida bir kuni ustaxonaga ketyapman ishga deydi. Kerak emas menga. O'tgan kuni ustaxonada dugonam ko'rib, nima pulga zorqib qoldinglarmi dedi. Gap qistirdi. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim dadasi. Avvalgi o'rtoqlarga qo'shilib, kafema kafada aytib yursa, obro'y ortib qoladimi? Men shunday bo'lsin deyapmanmi? Hammasiga o'sha o'qituvchi aybdor. Sen yaxshisi o'qituvchisiga borib rahmat degin. O'g'lingni to'g'ri yo'lga soldi. Ha, qiyin bo'lsa ham ishlasin. Pishadi hamcha. E nima? Sizni obro'yingizni o'ylab gapiryapman. Dars qilsin, o'qisin deyapman-da. Ha, hop, hop, hop. Kesin gaplaşıp ko'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi qizim? Kel. Ukan keldimi? Ha, keldi. Yuvingan kirib ketdi. Yuvinib qos chiqib qolsa kerak. Mana javob keldim, dada. O'qishlaring yaxshimi o'zi? Ha, rahmat dada. Ha? Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ke. Va alaykum assalom. Ke o'tir. Yaxshimisan? Rahmat dada. Kech qolib ketding Elior? Ha, bugun biroz ish ko'payib ketdi. O'shanga xo'jayinimiz bugun men bilan sen ham qol dedilar. O'shanga kech qolib ketdim dada. Ha, endi to'g'ri. Hunar o'rganganing ham yaxshi. Kelajakda institutga kirish haqida ham o'ylash kerak. Tayyorgarlik ko'ryapsanmi? O'ylab qo'yganman. Xudo xohlasa repetitorga qatnayman dada. Yaxshi. Ulgurasam ish qilib. O'tkir ekanda kitoblarning audio variantlari bor ekan. Uni eshitib kishimni ham, uni ham baravar olib ketaman. Replaysam ish qilib? Ha, men ham o'tkir ekanga o'xshab tarixchi bo'lmoqchiman. Ha, yaxshi. Faqat yaxshilab o'qigin. Vaqt ko'rsatadi o'zi. Daydib yurmagin yana. Xo'p, dada. Rahmat katakan. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tog'a, menga ham o'rgating. Xo'p, to'xtab tur, to'g'ilab oling. Aka, charchamayapsizmi? Yo'q. Yasha jiyan, supuryapsanmi? Yaxshilab supurgin, xo'p. Mabetlarni ham yaxshilab supurgin, xo'p. Abdurahmon, bo'lib qoldi mashina? Ha, bo'lib qoldi. Tez bo'lgin, ish bor. Tez bo'l. Oyim keldilar. Voy, oyijon. Oyijon, qizni juda ham sog'inib ketdim, o'zim oyijonim. Assalomu alaykum, oyi. O'g'lim, bola.
Ali canım. Aycan. Nozanın? Nozanın? Vay. Çıktı sinim geldi şekilli. Ay yaş geldiniz mi? Kızım ana geldiler. Vay uzun mor geldi sildi. Vay sağınıp gittik. Kıynelme diye sevdiğim. Kıynelme değil mi? Vay uzun mor geldi. Sinim yaşımsan. Başkala yaş geldi değil mi? Yaşımsız. Sağ ol bugün. Yaş gelgen bu sen bu. Sağ ol. Yaşımsız. Yaş geldiniz mi abi? Mana oyingam kelgani yaxshi bo'ldi. Ayingam keldi mana. Yaxshi keldingiz. Esan omon keldingiz. Mana ishlab keldi. Bolalaringga o'zing bosh bo'gina iloyim. Qidirib kelganingiz bo'ldi. Yura qol. Keling. Yur qiz. Yuring, yuring. Voy, o'zim o'rgilay senda. Bo'ldingmi? Ishga kech qolyapman. Hozir. Papkamni tayyorladingmi? Parfilimni? Hozir. İçindeki hücretlerini hem sop koyuş izinden çıkmasın. Hammasını sop koygin. Bir danası hem kop gitmesin. Bu hamması muhim hücretler. Düşün değil mi? Dede, bizini ham alıp gitti. Oğlum, güdeyem işe keç kol yapman. Doğrusunu açsan. Adacığım, bugün sınıfımız bilen tiyatrga bararken biz pul verin. Rostan mı? Kanaka tiyatrken? Kavak boy bilen çanak boy. Kavak boy bilen çanak boy? Ha, bizi paytımız diyem uşa spektakli koyuşardı. Ha yangi spektakli qo'ysa bo'lmas mıydı? Sen ne yapacaksan mı? Ha, siz ko'rgan bo'lsangiz biz ko'rmagan mı? A biz uchun yangi da. Ha, portfel mi? Bera qoling. Borib kela qolsam. Ha, beraman, beraman. Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Hammasi yaxshimi? O'qishing yaxshimi? Aka, men o'qishga ketyapman. Ha, yaxshi borib keling singlim. A pul bermaysizmi? Ha, yodimdan ko'tarilibdi. Ma, ol. Rahmat aka. Mana bu senga qizim. Rahmat. Yaxshi borib kelinglar. Yaxshi borib aylanib kelinglar. O'qishlaring yaxshi ketyaptimi? Kursimizga yangi o'qituvchi kelgan. Tarixdan dars beryapti. Juda ham qattiq qo'l. Qattiq qo'l bo'lgani juda ham yaxshi-ku. Sababi barcha o'quvchilar 5 bahoga, alo bahoga o'qiydi. Ha, o'tkir aka bizni shunga majbur qilyapti. Baraka topsin. O'qishga hayallamasdan boringlar. Xo'p, yo'ldan o'tayotganlaringda ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sen jiyanlaringni olib ketgin. Qo'ldan mahkam ushlab olgin. Yuringlar tezroq o'qishga. Yaxshi borib kelinglar, bola. Mayli, sog' bo'linglar. Mayli, xayr. Hayır. Buldum. Mende gapin yok mu? Men ketavereyim mi? Adası. Hmm. Bilasiz mi? Haligi malikaga sal qattiq qo'l bo'ling. Pul desa, darrov berolmayman. Yo'q deng. Keyin o'qishdan kelgandan keyin keningga ozgina yordam berib tur deb aytib qo'ying. Xo'p. Nima qarashmayaptimi? O'zing aytsang bo'lmaydimi shu gaplarni? Bo'ladi. Men aytsam, kinim. Nima? Ating aytyapti deyish mumkin-da. Siz aytsiz? Yaxshiroq bo'lamidi? Ha, mayli. Hali bir o'ylab ko'raman gapingni ishdan kelgandan keyin. Men ketdim. Yaxshi o'tirgin. Xo'p. Mayli. Yaxshi borib keling, rahmat. Qizingiz betob ekanligini bilganingizdan keyin vaholanki sizga katta pul kerak bo'lgan. Ammo shunda ham kasbingizni o'zgartirishni o'ylab ko'rmaganmisiz? Kasbga bo'lgan muhabbatingiz otalik mehrdan ham ustunmi? Ba'zan hayot tashvishlari bilan bo'lib, hattoki o'z farzandlarimga ham vaqt ajrata olmay qolaman. Ana shunda taqdirning o'zi sizga bolang borligini eslatib qo'yarkan. Ha. Bilasizmi, Adiba? Boshimizga tushgan har bir kun bu Allohning irodasi. Toki yer yuzida inson zoti bor ekan, ular bir-biriga dalda bo'lib yashaydi. Men og'ir kunlarimda mana shu yaqinlarimga ishonaman. Ammo ular seni har doim ham o'ziga yaqin olavermas ekan. Tushunarli. Ha, yaxshi. Ha, tushunarli. Qani kech qizim? Bor, qizim. Qalaysan? Yaxshi. Sog'ligi yaxshimi? Isming nima desam? Sug'diyona. Sug'diyona? Ko'ylagim chiroyli. Kim olib berdi buni? Dadam. Dadang? Dadajoning yaxshi ko'rasan? Oyimlar. Hayır. Hozir men seni tekshirib qo'yaman. Chuqur-chuqur nafas olasan, xo'p? Xo'p.
Qani? Og'ridimi? Yo'q. Endi chi? Ay. Tushunarli. Yaxshi. Ke qizim, sen boraver. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sizlar tashqari chiqib toza havoda aylanib turinglar. Bizni dadasi bilan ozini gaplashadigan gaplarimiz bor. Ko'chada kutib turinglar, hozir chiqaman, xo'p? Xo'p, yaxshi. Yur. Aka, qizimga nima bo'pti, rostini aytavering. Gapni indalosi shuki, qizchangizda tug'ma yurak parog'i bor. Tug'ma yurak parog'i? Ha. Axir, qizim 5 yoshga to'ldi. Tug'ma yurak parog'i bo'lsa, tug'ilgandayoq ma'lum bo'lmaydimi? Men afsuski yo'q. Bu kasallikni tanangizda borligini 30-40 yoshda ham bilsa bo'ladi. Ba'zida esa tug'ilganda, ba'zida 1 yoshda, 10 yoshda va hokazo davom etaveradi. Bola tez-tez kasallansa, shamollasa yoki kam quvvat bo'lsa, bu holatni aniqlash mumkin. Tushunarli. Tushunarli. Nima qilamiz aka endi? Endi buni tezda jarrohlik muolajasiga olib davolash kerak. Shunda qizimizga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun tezda shifoxonaga yotqizishni harakatini qiling. Dori-darmonlar nima bo'ladi? Dori-darmonlar o'zimizda bor. Lekin yo'qlari bo'lsa, men sizga aytaman, yozib beraman. Olib kelib berasiz. Endi aka siz o'zimiznikisiz. Ochiqni aytib bering. Operatsiyaga qancha pul ketadi? Endi men bilmadim. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. To'liqroq bilib olish uchun kassaga uchrasangiz, qizlar sizga ma'lumot beradi. Tushunarli. Bir amallab toparman pulni. Bugun juma. Dushanba kuni yotqizsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Qancha tez yotqizib, tezroq muolajalarni boshlasak, tez harakat qilib, qizaloqni tezroq operatsiya qiladigan bo'lsak, qizaloqqa shuncha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat aka. Dushanba kuni kelamiz. Xayr. Rahmat. Xo'p. Ada, bilasizmi men kim bo'lmoqchiman? Xo'sh qizim, kim bo'lmoqchisan? Sizga o'xshagan bankir. Nega endi menga o'xshagan bankir bo'lmoqchisan? Balkim onangga o'xshagan o'qituvchi bo'larsan. Hecham deb qachon qaramay oyimga shikoyat bilan kelishadi. Uyda ham tinchlik yo'q. Biz bilan dars qilmay o'zini ishi bilan mashg'ullanadi. Ey ona qizimi. Mana sizga mazza. Pullarni sanab-sanab davlatga topshirasiz. Qolganini bizga olib kelib berasiz. Senga kim aytdi? Pullarni cho'ntagiga solib olib keladi deb. Mana Aziz aytdi. Aziz, o'g'lim shunaqa dedingmi? Voy diyor, o'zi ham bizni deb kalta edi-ya. O'zi ham mard yigitdi. O'zidan katta yigitlardan ham qo'rqmadi-ya. Voy, yana shu diyor yonini olyapsanmi? Bechora Romeo va mehribon Juletta. O'zi hammasi senlarni deb bo'ldi. O'zi hammasi sizlarni deb bo'ldi. Voy, bizda nima ayb? Ularni o'zi shilqimli qilsa, bizda ayb bo'ladimi? Gapirsa ham javob bermay ketishingiz kerak edi. To'g'ri. Chiqilib, bolalarni kollejdan haydab yuborishmasmikan? Voy, ishqilib qamab qo'yishmaydimi? Jinimsizlar. Bitta-ikkita gap eshitib oladi. Kollej masalasi kelganda, mana Mohinur oys bilan gaplashadi. Qolsa kerak. Nima qilishni oyim o'zlari juda ham yaxshi biladilar. Voy, biz yomon gapirmadik-ku. Nimaga xafa bo'ladi? Bo'pti, ketdik qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi borib keldinglarmi? Yaxshi, bo'ldi. Doktorlar nima dedi? Ko'rdi. Biz sug'dona bilan tashqariga chiqib ketdik. Doktorlar bilan o'tkirak ham gaplashdilar. Xo'sh.
shifokor ko'rigidan o'tkazdi. MRT ham qildik. Kardiograma qilib eshitib ham ko'rdi. Sug' diyonada tug'ma yurak barog'i bor ekan. Nima? Qizimga nima bo'ladi endi? Vahima qilma. Operatsiya qilsa tuzalib ketadi. Siqilmay. 2 kundan keyin dushanbadan shifoxonaga yetkazamiz. Siqilmay. Qizimga nima bo'ladi endi o'cha? Siqilmay qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Tezroq operatsiya qilinsa tuzalar ekan. Yaxshi ham tezroq olib kelibsizlar dedi. Nima? Nutkini. Qiz shifokorlar operatsiya qilsa tuzaladi, ish qilib. Jajjigina qizimning boshida shu dard ham bor ekan. Ey xudo. O'zing shifosini ber. Mayli. Tayyorgarlik ko'rib, dushanbadan qolmasdan olib boramiz. Ha. Albatta olib boramiz. Feruza sen maktabingdan ruxsat olgin. Chunki yonida bo'lishing kerak. Ruxsat olaman. O'zim ham yotaman. Qizim, siqilmay. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo shifosini bersin. Mayli, bora qoling. Maaş qachon olasan? Yaqinda oldim-ku. Endi oy oxirida olaman. Dadamlardan so'rab ko'rsammikan, ha? Yo'q, ularni bezovta qilmay turgin. Men bir maslahatlashib ko'ray, do'stlarimdan so'rab ko'raychi. Keyin aytaman senga chaqir. Sen uyda bo'lib turgin. Mahnur. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ol. Dorimni olib kel. Hozir oyijon. Yuragim yomon bo'lyapti. Voy. Oyijon, mana doringiz. Milisxonadan kelyapman. Oyi, bolalarda ayb yo'q. Nima? Sen qayoqdan bilasan? Men ham o'sha yerda edim. Ular meni deb urishdi. Ular hali seni deb talashishdimi? Yo'q, intizorni ajdan deb bo'ldi. Lekin buning nima ahamiyati bor? Axir bizning guruhimizdagi bolalarning aybi yo'q-ku. Ahamiyati bor. Chunki o'sha intizorni o'z yigitlarga ko'z suzgan. Azizani gapirmasa ham bo'ladi. Axir oyi. Nima oyi? Oyi. Oyijon, iltimos. Faqat siqilmang, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Asabiylashmang. Qon bosimingiz oshib ketsa, biz nima qilamiz? Kasal bo'lib qolsangiz. Senlar meni kasal qilishdan boshqa nimaga ham yarardinglar? Unaqa demang, oyi. Xo'sh. Gapirchi. Nima bo'ldi o'zi? Boshdan gapir. Oyi, biz o'qishdan chiqib uyga ketayotgandik. Xo'sh. Ro'paramizdan begona yigitlar chiqib, bizga gap ota boshlashdi. Shunda qizlar javob bergani uchun guruhimizdagi bolalar faqat bizning tarafimizni olishmoqchi bo'lishdi, xolos. Shundan keyin ular urushib ketishdi. Bor gap shu. Baribir tinch yo'l bilan hal qilish kerak edi. Qanday qilib oyijon, axir ular ko'cha bezorlari bo'lsa, yaxshi gapga baribir tushunishmasdi. Kap katta bolalar. Tinch yo'l bilan hal qilsa bo'lardi-ku. Mushtim zo'rlik, jaholat bilan biror narsaga erishib bo'ladimi? Mana oqibati.
Milsa xonama milsa xona yuribman. Oy, nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Charchamayapsizmi harakatlar bilan? Yaxshi ketyaptimi? Rahmat, Xudoga shukr. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi. O'tkir, eshitdim. Qizingizning mazasi yo'q ekan. Tinchlikmi? Shunaqa bo'lib qoldi. 1-2 oy bo'ldi. Shunaqa. Mazasi yo'q. Endi peshanasida bor ekanda. Operatsiyadan keyin o'tib ketadi deyishyapti vrachlar. Shu kattaroq mablag' ketadi deyishyapti. Shunga agar imkoniyatingiz bo'lsa, ozgina pul tomondan qiynalib turgandikda. Shunga yordam bersangiz, tezroq qaytarardim. O'tkir. To'g'risini aytsam, menda ham imkoniyatim yo'q. Bo'lganda albatta yordam berardim. Xafa bo'lmang. Mayli, uzr. Siz bezovta qildingiz. Yo'q, yo'q. Hammasi joyida. Sog' bo'ling. Alo. Ha, uzr. Ha, hozir qarindoshimiz keldi. Qarz so'rab o'tiribdi. Gapirma. Nima? Bankga kelganday. Nechinchi epizod ekan? 4-chi epizodmi? A, yo. 3-chi menimcha, 3-chisi. Endi nima qilamiz? Yuristlarning aytishicha, korxonani qimmat qog'ozlarini sotishimiz kerak ekan. Keyingi epizodga ham. Yuristlarning aytishicha, barcha qarzlarni yopish kerak ekan. Qarangman bu. Bo'ldi, xo'p. Ey, xormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Okay, yaxshi. Qalaysan, va alaykum assalom. Charchamayapsan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, shukr. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Bir o'zingni maslahatlashim bor edi. Xo'p, bo'ldi, okay. O'shinga gaplashib olsak bo'ladimi? Hozir 5 minut gaplashib olaylik. Xo'p, bo'ladi. Uzr, ish payti seni bezovta qilib qo'ydim. Bemalol. Shoh Mirzoniga shu ozgina qizchamni mazasi bo'lmayotganda. O'shanga operatsiyasiga juda ham katta pul kerak bo'lgan. Bir 50-60 million pul kerak. O'shanga umuman iloj bo'lmayapti-da, shu 10-15 milliongacha topa olmayapman. Shunga sharoiting bo'lsa, 2 oy, 3 oyga amalla berib tursang yaxshi bo'lardi, o'rtoq. Hozir men ham ozgina rasxod qilib qo'ydim-ku, o'rtoq. Mayli, o'ylashib ko'ramiz. Telefon qilaman, bo'ladimi? Telefon qilib qo'yaman. Yaxshi bo'lardi, bir o'ylab ko'ring. O'ylab ko'raman, telefon qilaman, o'rtoq. Kutaman, harakat qilaman. Iltimos. Bo'ldi, xo'p. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Bo'ldi, xo'p, telefon qilaman, harakat qilaman. Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, mayli, o'rtoq. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Habillarga siz so'rab kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Charchamayapsizmi ishlaringiz? Hammasi yaxshimi? Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Ozgina maslahatlashim bor edi siz bilan. Xo'p. Kichkina qizcham bor, 3 yoshli. Ha? O'shani mazasi qochib qolganda. O'shanga yuragini operatsiya qiladigan bo'lib turibmiz. Shunga puldan 1-2 oyga yordam qilib tursangiz yaxshi bo'lardi. 3-4 kunda keyin operatsiya. Mayli, ko'ramiz, xabarlashamiz. Imkon bo'lib qolsa qo'ng'iroq qilarsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Maylimi? Xo'p. Mayli aka, sog' bo'ling. Charchamang. Adasi, usta chaqirib yuboring. Dadasi. Pastdan 4-chisi A, tepadan 2-chisi O. Bilmayman. Qanday so'z bo'ladi? Bilmayman. Eng mashhur aktrisaning nomi? Bilmayman dadasi, bilmayman. Sen o'zing hech narsani hech qachon bilmagansan. Yaxshi ham seni men olganman. Chunki men ham o'sha paytda hech narsani bilmaganman. Menga rahmat de. Rahmat, yana bir marta ola o'lgunimcha xizmat qilaman sizga. Bo'lmasa hech kim olmasdi seni men bo'lmaganimda. Bo'ldimi?
Bo'ldi. Endi turib, borib vannani tuzatding, choylarni tuzatding. Usta chaqiradigan ish emas. Shunda chiqib burab qo'ysangiz bo'ldi, qiyinchilik joyi yo'q. Gazetalaringizni tashlang-da, borib uy ishlarini qiling. Krossvordingizni qo'ying. Ey, menga qara. Sen qachon javrashingni to'xtatsang, jumragidagi suv ham tomchilashni to'xtatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum. Menga ish buyurguncha, mana kap-katta o'g'lingga ish buyur. Qachon qarama, shosalim choyini ichiva. Shosalim ovqatingni yeva. Shosalim joying tayyor, uxla. Dadasi turing, ish qiling. Dadasi u yoqqa borib keling. Dadasi bu yoqqa borib keling. Bo'yi mandan baland bo'lib ketgan buni. Ishlatmaysanmi? Mana o'g'ling qilsin. Mandan 3 yosh kichkina bor yo'g'i. Bo'yi bo'yim qatori bo'lib yotibdi. Oyi, nima bo'ldi o'zi? Hayronman, bitta jobini tuzatib qo'ying desam shuncha gap. Sen ham tuzatishlarni bilmaysan, o'g'il bo'lding, balo bo'lding. Jomre tuzatishni bilganingda men shunchalik gap eshitmasdim. Vannani jomrega aytyapsizmi? Ha. Ha. Mana borib ko'r vannani. Bir tomchi suv oqmayapti. Yo'q. Voy voy voy, bizani qo'li gul ustamizdan o'rgili. Ha. Eringni qo'li gul xotin, eringni qo'li gul. Rostdan a? Hayba. Ertabdan bu yon 2 soat urinib o'zim tuzatib qo'ydim-ku. Kecha do'konda yangi bloki chop keldim, o'rnatib qo'ydim. A? A, qilsang qilibsan. Otang uchun bir pas jim o'tirsang, o'lib qolasanmi? Qayerga keldik? Yuram. Bu oxirgi safar qizim? Yo'q, bormayman. Nimaga bormaysan? Qizim, shu oxirgi kelishimiz. So'z berasmi? Ha, hozir kirib chiqsang, chiroyli bo'lib safar ketasan-a dadasi? Qizim, yur. Yuram. Yo'q, bormayman. Keyin aytgan narsang bo'lmaydi. Keyin sog'ayib ketasan. Obba qizim. Oxirgi marta, qizim. Kel qizim. Assalomu alaykum buvijon. Voy jonim meni, assalom meni, yaxshi keldingmi? Qonning ham ochgandir. Kel. Ma, choy ichib ket, bola jonim. Yaxshi ham siz borsiz. Siz bo'lsangiz ko'chada kutib qolmayman. Voy o'rgilib ketay sendan. Oy, ish bor. Akang o'qishda. Voy bola jonim, sen bo'lmasang men ham zerikib qolaman. Buvijon, choyimni ichib olay, keyin sizga kitob o'qib beraman. Voy, o'rgilib ketasindan, mehribonim meni. Al. Alaq, al, olmam. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yana nabirangizga nimalarni o'rgatyapsiz? Mehr-oqibatni, qizim, mehr-oqibatni. Qani, oyijon. Labi. Bir iki kunga opamlarnikigami, akamlarnikigami borib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Biz sizni yoningizda bolalarni o'sha olmayapmiz. Ko'ryapsiz-ku, quloqsiz bo'lib ketishyapti. Qizim, urushib tarbiyalab bo'lmaydi. Pat nasihat qilib o'rgating. Bola yaxshi gapni oshig'i bo'ladi, ona qizim. Shu ozod akam sizni xafa bo'lmasinlar deb Elorjonga Vum ketsalar, men ham ketaman. Oy, o'rgilib ketay o'zimdan. Sen meni gapimi bo'lma. Bor xonangga kir. Ana ko'rdingizmi, sizni deb menga gap qaytaryapti. Yonini olasiz. O'zingizni bechara qilib ko'rsatasizmi, ey? Mayli bolam. Sizlar tinch bo'lsanglar bo'ldi. Xo'sh, qachon olib qo'yasizlar meni? Nega men olib qo'yar ekanman? O'zingiz qo'ng'iroq qilib, ukanikida zerikdim deng. Mayli, bolam, mayli. Ma, Muhiddinjon, raqam terib bergin amakini. Men tashlab ketaverasizmi?
Siz bulmasanız darvazalı kim açadı? Örgüle bola. Va, terçi. Mana çakır yaptı. Yaxşı mısan bolam? Men seni avara qilib qo'ymadimmi? İştamısan? A. Nima desam ekan? Meni bir iki günge uyinga olib ketsam bo'lardi. A. Nabirlarimni sog'indim. A. Hop. Mayl, bolam. Hop, kutaman. Bola canım, sen oycani aykanını kıyın. Hop mu? Yaxşı yürgün. Hop mu? Men taşlap gitasız mı? Yaşşan bada deden gaitsen, men o aldım gel barada. Hop mu? Sen bu. Kitmastan durup, kelişini ulap koyadı. Öynenip gidi. Öynenip gidi. Oycan, kaçın ülge ketemiz? Ülge ketken geldi mi? Yani az gene kaldı. Soğaya basayın, keyin bütünle ülge ketemiz. Başka kaytıp yemeyimiz. Ha? Hop. Adam bu oldu, çıraylı kız bulup kaldı. Vay, otkarakı geldiyiz mi? Yaşı oturursun ama. Rahmat. Koruş dedin. Bencan, assalamu aleyküm. Ve aleyküm, assalam. Kızım. Yaşı mısın? Yaxşı. Qasarlı qıb dorularını içməyibdi xardam gedey. Şunaqam. Ha. Nəmə içməyibsən? Dorularını içiş kerak qızım. Hop. Hopmu? Yaxşı. Otkir aka, sizi doktor sorgandı. Yox. Gəpləşib gələsizmi? Hop, hop, hop. Bu məsələ oturub duruyla gəpləşib hop. Mən hazır kələmən. Mua. Ha qızım, dorularını içib oturgan. Mən hazır kələmən, hop. Biz indi yatamız. Hazır kələm. Kələrsiz. Ha, şu yerde mi? Ke kızım. Assalamu alaikum. İkiden on bir varayım. Ye, aleyküm assalam. Böldü, hazır. Abdurrahman, karavarin. Kaleysen Nigora, yaşı mısın? Yaxşı, rahmat. Mahallanın başındaki magazindeyim var o. İyi, tendirden özelgen sıkıdan başka çedi. Mayli. Mayli, hop. Rahmat. Eh. Abdurrahman. Şunu yan farkı var mı sana? O kız seni Atilap'tan korganı keledi her konu. Ya, koy seç çeke. O, judayam mug'ambir qizga o'xshaydi. Har kuni kelib, ha? Ha, yo'q. Senlar yoshlar. Qo'ysiz-chi? Bugun vaqtli ketsam maylimi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bu motoblari yo'q edi. Ko'rishga borishim kerak. Yaxshi, xo'p. Faqat xamirni kelib qolib qo'yasanmi? Ha, mayli, xo'p. Eshitaman. Ha, Karim aka sizmisiz? O'tkirli qizi nima? Komaga tushib qoldi deysizmi? Voy. Ha. Xo'p, xo'p, xo'p. Hoziroq jo'nataman. Sizdan iltimos. Hamma choralarni ko'ring. Shu qiz tuzalib ketsin. Hoziroq jo'nataman. Voy, xudoy men. O'tkirjon, bu yoqqa qarang. Assalomu alaykum, Nigora mamam. O'tkirjon. Kasalxonadan qo'ng'iroq bo'ldi. Zudlik bilan qizingiz oldiga borishingiz kerak ekan. Qizim? Qizimga nima bo'libdi? O'zingizni bosing. Lekin tezroq yetib boring. Men boray bo'lsam Nigora opa. Bolalarga hamkasblar qarashar. Bolalarga javob berib boraman. Ay.
Feruza? O'tkiraga keldingiz. Nima bo'ldi? Qizimiz. Nima qildi suv diyoniga? Bilmayman, tupida suv o'tirgan edi. Birdan g'alaba qaltirab qushlab ketdi. Endi nima bo'ladi? Doktor, jonatish bo'lmaga yop kirib. O'zingni bos, men o'zim gaplashaman. Endi nima bo'ladi? Bo'ldi, o'zingga kelib olgin. Assalomu alaykum. Nima gap, doktor? Ahvol yaxshimi? Ochig'i qizingizning ahvoli og'ir. Kutilmaganda yomon bo'lib qoladi. Bunday kasalliklarda bunday holatlar uchratiladi. Hozir zudlik bilan operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Operatsiyaga hali bor degandingiz-ku, doktor. Bor edi. Lekin vaziyatni kutilmaganda o'zgarishi operatsiyani hoziroq qilishimizni taqozo qiladi. Tushuning, qizingizning hayoti xavf ostida. Albatta operatsiya qildiramiz. Faqat qizimizni hayotdan saqlab qoling, doktor, iltimos. Yaxshi. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz. Sizlar ungacha hujjatlarni rasmiylashtirib, xo'p, kelinglar. Xo'p. Iltimos, qizimni hayotdan saqlab qoling. Tuzalganmi-ki? Men hozir hujjatlarni tayyorlay. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmagin, xo'p. Hozir kelaman. Boshqa kunlar ham bormi? Oyijon, qachon keldingiz? Bor o'ynab turgin, keyin gaplashamiz. Alo? Zulxumor? Yaxshimisan? Tuzumisan, yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Ha? Bolalaring tuzumi? Yo, bor. Ha? Xo'jayinim safardan kelishlari kerak edi. Ha? Yo, boraman, albatta boraman. Oyjonimni ham mullakamga jo'natib yuborganmiz. Oyi. Ha, xo'p. Oyi. Ha, bo'pti, xo'p. Xo'p. Xayr. Oyijon, qornim ochdi. Bor muzlatgichdan ovqatingni olib yegin. Bu jonim bo'lganlarni isitib berardilar. Bu jonim. Namuncha shu bu joningga osilib olding? Menga qaragin. Kecha dadangni oldi, meni izza qilding. Senlarga yaxshi bo'lsin deb bu joningni jo'natib yubordik-ku. Men bu jonim bilan yashashni xohlayman. Bor, boshimni qotirma. Bor. Sen hammasiga xo'p hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot, berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Yig'lab orzu qushini osmonlarga uchirdim. Sen kuylatgan qo'shiqlarni yuragimdan ko'chirdim. Goh kimlardan uzr so'rab, goh kimlarni kechirdim. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Hayot kimga dur gulzor, kimdir o'ynar ko'p kari. Olasi bor odamni farqlamasdan ilgari.
Şartlaringa tez kundum jajji bola singar sen ne desen hammasiga hop hayat kimdir kimga g'animat kim keyin kim ilgari sen ne desen hammasiga hop hayat hey hayat senden hali umidlarim ko'p hayat berganiga shukr arzim yo'q hayat sen ne desen hammasiga hop hayat ey hayat senden hali umidlarim ko'p hayat bilmaganim bilganimdan ko'p hayat sen ne desen hammasiga hop hayat shafqat bo'lar sinov bergan dardlarning malhami toqat bo'lar sog'lik bo'lsa qotgandan ham eng shirin ovqat bo'lar belimizda belbog' bor yig'lasak uyat bo'lar sen ne desang hammasiga xop hayot sen ne desang hammasiga xop hayot ey hayot sendan hali umidlarim ko'p Berganiga shukr arzim yo'q hayot Bilmaganim bilganimdan ko'p hayot Ey hayot Sendan hali umidlarim ko'p hayot Sen ne desang hammasiga xop hayot Sen ne desang hammasiga xop hayot Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana oyi. Muhiddin qani ko'rinmaydi? Muhiddinni siz olib kelasiz deb o'ylagandim. Ne aytmadingiz vaqtim yo'q deb. O'zim olib kelardim oyijon. Bo'lmasa. Soat 5 dan oshib ketdi-ku. Menga qaragin. Elyorga telefon qilgincha. Xo'p. Nima qilib yuribdi ekan bu bola? Qayerda yuribdi ekan? Elyor, nima qilyapsan? Muhiddinni maktabdan olganmiding? Yo'q, haligacha kelgani yo'q. Qo'shnilarnikida ham yo'q. Bo'pti, tezroq kel. Bu bola qayerlarda yuribdi ekan? Elyor ham omatdi. Men adoy tamom qiladi. Nima qilishga ham hayronman. Menga qaragin. Qo'shlarga chiqib so'rab ko'rguncha, biron kim biror narsa bilar a? Bilmadim oyi. Xoz chiqib so'rab ko'raman yana. Shu bola doim shunaqa qiladi. Salom og'ayni, diyorsanmisan? Ha, mamma. Sanda gapimiz bor edi. Mashinaga chiq. Aytavering shu yerda. Chempionatga qatnashyapsan ekan? Ha, shunaqa. Bilasanmi ukam, sanda bir ish bor edi. Bizga bir ish qilib berishing kerak. Nima ish ekan? Saringda bizni ukaxonga yutqazib berishing kerak. Rozi qilamiz. Evaziga nima berasiz? Nima xohlaysan? Avval aytingchi. Qolibliydan ketishga arzirmikan? Mashina, Malibu, yangi, rozimsan? Yo'q, bu kam. Oho. Juda narxini oshirib yubormayapsanmi? Ha, men shunaqa qimmat yuraman. Qolib bo'lish uchun ustozimning mashaqqatlari qanchaligini bilasizmi? Siz buni tushunmaysiz. Menga qara. Sen yaxshi imkoniyatni qo'lingdan boy berma. Ko'p mahmadanachilik qilma. Sen aytgan taklifni yaxshilab o'ylab ko'rgin.
O'ylab ko'r, sanda imkoniyat ko'p. Bo'lmasa nima? Bore. Shef ko'mmadi. Ko'rmaydiganlar bo'lmaydi. Ko'rolmaydiganlar bo'ladi. Endi yaxshilikcha gaplash deganingizga ko'ngliga qaradim. Bo'lmasa o'zim bilardim. Yaxshi gapirishing shu bo'ladigan bo'lsa, menga qara. Meni o'g'lim birinchi o'rinni olish shart. Xo'p, bajaramiz, shef. Murosaga keltirib qo'y. Ko'nsa ko'nadi. Bo'lmasa sport bilan bir umrga xayrlashaman. Nima qilsanglar ham o'g'limni yo'lini ochib qo'yinglar. Aytganingizdek bo'ladi. Murabbiy bilan gaplashib ko'r. Xo'p. Ye, o'g'lim, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Nima qilib o'tiribsan? Adashib qoldim. Qanaqasiga adashib qolding? Ko'p yurib keldim. Bu jonimni ko'rgim keldi. Bu jonim amakilarimniki dedilar. Uyda kimnidir telefonini bilasanmi? Ha, akamnikini bilaman. Qani, nomerini ayt. Men akanga terib beraman. Kelib seni olib ketishadi. Bugungi kunga kelib, qaysi qilgan yutuqlaringizdan faxrlana olasiz? To'g'ri, bugungi kunda erkak o'qituvchilarimiz kamayib ketyapti. Mana siz erishgan yutuqlaringiz faxrlanishga arziydimi? Endi bilasizmi, men o'zim ham bu bilan og'iz ko'pirtirib maqtamoqchi emasman. Men bu kasbni mana men jasorat ko'rsatdim deb ko'ksimga urib yurish uchun emas, kelajak avlodimizni namunali tarzda tarbiyalash uchun oldimga maqsad qilib qo'yganman. O'ylaymanki, men bunga qismat bo'lsa-da erishdim. Misol uchun shogirdimiz Diyorjon boks bo'yicha chempion bo'ldi. Yana bir Elyor degan shogirdimiz esa noto'g'ri yo'lni tanlashiga bir qadam qolganda saqlab qolishga muvaffaq bo'ldik. Yana bunga o'xshash misollarni juda ko'p keltirishim mumkin. Mana shular men uchun yutuq. Mana shular men istagan niyat. Inson istasa hamma ishni qila olishi mumkin, ammo daraxt ham nihol bo'lib ekilgan joyda meva beradi. Mening maqsadim o'zimni mana men o'qituvchilikni epladim deb ko'rsatib qo'yish uchun, isbotlash uchun emas. Mening niyatim mana shu kasbda butun umr qolish. Mana shu kasbni fidoisiga aylanish. Otamga o'xshab shogirdlarimni aziz ustoziga aylanish. Har yili, har oy, kerak bo'lsa har kuni o'z natijalarini ko'rsatish. Men uchun hammasidan ham ko'proq mana shu qiziq. Rahmat. Do'stim, qanday sen yaxshimisan? Qo'lingdagini ber bu yoqqa. Chempion. Qanday, yaxshi kelib oldingmi? Salom do'stim. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ishonardik senga. Qani yaxshilar bu? Yaxshilar, yaxshilar. Rahmat. Ha, Qosim, Qosim. Gapir. Zo'r, chempion. Tinchmisan? Endi mana. Dadangga ham Qosim. Rahmat. Rahmat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qo'msan, yaxshi borib keldingmi? Charchamadingmi? Qo'l qalay qo'l. Rahmat. Joydami? Hammasi joydami? Ketdingmi endi choyxonaga? Yuringlar, bolni kutib o'tiribdi. Qani choyxona? Choyxona qochmaydi. Birinchi o'rinda onaning ko'zlari to'r. Oning bilan gaplashasan. Onaning oldiga borish kerak. Keyin choyxona qochmaydi. Oldin onaning oldiga boramiz-a? Mayli, ket. Chempion. Maladis. Salom, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Bilasanmi o'rtoq, ahvolim chatoq. Biznesim o'xshamadi. Sheriklarim sotib ketishdi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Mashinamni sotdim. Mijozlarimni yo'qotdim. Xullas, biznesim yurmadi. Shu desang, ish qidirib yuribman. Shu o'zimizni sohaga qaytsammi deb turibman. Sizlarda ish bo'lsa, ishlamoqchi edim. Mana biz ham shu sohani tugatganmiz. Erkak o'qituvchilar esa juda ham zarur bizga. Rahbariyat bilan gaplashamiz sen haqingda.
Siz hareket kısayın, bu tamamlamayayım özünü korsasayın buladı. Hala haması alındı. İşimiz o kadar kıyınıymaz. Akır şu sahada taksil ogensan o. Nazarımda konuk pitesan, haması yakışı buladı. Hala senin rahbarını aldı ki hazır akıramız. Birgi gebleşemiz. Muntazam işte işte genin barbar yakışı da. Yakışı bu öptü genin. Rahmet dostum. Korum cüdeyim kursan buldum, yür hazır akıramız. Hani yür? Haması yakışı buladı. Agar yana bitta shuna qiladigan bo'lsang, seni hech kim qutqarib kelmaydi, tushundingmi? Keldingmi? Mana oyi. Keldingmi bolam? Oyi. Oyijon keldi. Boshqa bunaqa qilmagan, tushundingmi? Uyda hech kim bo'lmasa men nima qilay? Ishi yopiq, och qolib ketdim. Keyin amakimlarnikiga bormoqchi edim, adashib qoldim. Akalitni qo'shni xolangga tashab ketdim. Nimaga so'rab olmading? O'z yo'qligimni bilsiz, uyda o'tirasiz deb o'ylagandim. Voy, o'zim urgalay sendan bolam, kechir. Oyi, bu jonimlarni olib kelsak bo'lar ekan. Ha, to'g'ri fikr. Voy, topildimmi? Voy, bu jon. Assalomu alaykum, bu jon. Qayerda yuribsan, ha? O'rgilib ketay. Keling. Keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi, tuzumisiz? Nima bo'ldi? Ah, nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi shumtakangizni? Qayerda yuribsan, ha? Xizrni yo'qlasak bo'lar ekan. Hozirgina oyjonim siz haqingizda gapirib turgan. Rostdan. Uyarga olib kelgin deb. Ha, rostdan. O'rgilib ketay senlardan. Oyi, siz bo'lmasangiz bu bolalarni umuman eplab bo'lmaydi. O'rgilib ketay. Ha, bu jon, rostdan ham bekorga aytmaydi-yu, qarisi bor uning, parisi bor deb. O'rgilib ketay. O'zi ham har kuni ko'zim oldim o'tardilar. O'rgilib bo'lam mana. Yaxshi yapsiz borsin bu jon. Oy, jonim sendan o'rgilib ketay. Xo'sh, nima gap? Shu keluvdim yana. Negadir bolasiz? Menimcha ishlamas ekanman. Bolalarni juda sog'indim. Bu meni kasbimligini tushunib yetdim. Qancha ish qilib ko'rmadim. Bilmadim. Eplamadim. Men sizga boshida aytgandim. Ustozlik kasbi shunaqaki, boshida juda ham murakkab deb tuyuladi. Keyin esa shogirdlaringizsiz yasholmaysiz. Biroz sabr qilib turing dedim. To'g'ri. O'zingiz ketib qoldingiz. Inson bir kasbni yelkasidan ushlamagunicha ko'p kasbni nima deydi? Ko'p kasbda ishlab ko'rar ekan. Oxir-oqibat baribir o'ziga yaqin kasbni tanlar ekan. Bolasiz yasholmasligimni tushunib yetdim. Shunaqa. Endi men siz uchun rahbarimiz bilan gaplashib ko'raman. Agar ruxsat bersalar ishlashingiz mumkin. Rozi bo'larmikinlar? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Hozir gaplashaylikchi. Agar ruxsat bersalar, o'sha o'quvchilaringiz, o'sha shogirdlaringiz bilan ishni davom ettirishingiz mumkin. Yaxshi bo'lardi. Qani marhamat. Agar sizda imkoniyat tug'ilsa, erkak o'qituvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Kelajakda shunday rejam borki, o'zim maxsus maktab ochmoqchiman. Unda va unda albatta erkak va ayol o'qituvchilar soni teng bo'ladi. Va shu yo'l bilan o'quvchilar orasidagi o'qituvchilik kasbiga bo'lgan ishtiyoqni oshirmoqchiman. Bilasizmi, qiz bola biror bir ayol o'qituvchiga havas qilib o'qituvchilik kasbini tanlaydi. O'g'il bola nima qiladi? Hamma o'qituvchi bugungi kunda juda ham ko'pchiligi ayollardan iborat. Bunday xususiyatni o'zida shakllantira olmaydi. Natijada bu kasbga muhabbat uyg'onmaydi. Sanoqli erkak o'qituvchilarning ichida havas qilishga arzigulik nima xususiyat bo'lishi mumkin? Har doim ham havas qilarli jihatli o'qituvchilar chiqavermaydi. Shu sababdan erkak o'qituvchilarimiz qanchalik ko'p bo'lsa, yoshlarimiz orasida ham bu kasbga bo'lgan mehr, muhabbat oshadi. Bu albatta natija beradi deb o'ylayman. Tushunarli. Sizga katta rahmat mazmunli suhbat uchun. O'ylaymanki, ushbu ssenariyimiz hammaga ma'qul keladi. Xudo xolasa. Sizning ham ishlaringizga rivoj, ijodingizga omad. Juda ham xursandman. Shunchalik bizni kasbimizga qiziqib, bizni har bir natijamizni e'tiborga olayotganingiz uchun. Juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat.